Assalomu alaykum. Mana bugun 2026-yil 22-avgust sanasi. Hozirgi vaqtdagi индийский сирень ko'chatlarimiz. Red Imperator sortli индийский сирень ko'chatlarimiz mana shunaqa holatda, hozirgi sotuvga tayyor. Mana shunaqa bemalol xarid qilishingiz mumkin. Hammasi mana shunaqa пышный bo'lib gullagan. Kimga kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Mana shunaqa holatda uyda oldiga, hovlilarga ekishga hamda sotuvga ham bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Bo'yi 1 metrdan 1.20, 1.30 santimetrgacha bo'lgan ko'chatlar. Mana shunaqa holatda.